Usmon ibn Abul Otika aytadilar. Allaqa Abu Muslim al-Xawlani savtan fil masjid. Abu Muslim al-Xawlani masjidga mihrobiga o'zi endi bu kishi domla bo'lganlar endi. O'zi masjidda imomlikka o'tadigan mihrobiga qamchi ilib qo'yarkan. Akana yaqul aytarkanlar, ana aula bis-sawt min al-bahaim. Otdan ko'ra, eshakdan ko'ra shu qamchiga haqliroq menman derkan. فإذا فترى مشق ساقه صوتا أو صوتين سال ibodatga tushlashib bo'lganda olib turib iliga 2 marta tars tars qilib tushirib qo'yar ekan savalab qo'yar ekan aytar ekanki agarda jannatni ko'rmadingda sen do'zaxni ko'rmadingda sen ko'rganingda yugurgilab qolarding deb turib o'zini boldiriga bitta 2 marta tarsillatib urib qo'yar ekanlar haligi qamchi bilan İnsan o'zini nafsini tarbiya qilishlikdagi uslublar. Yani. Bir necha darsimizni mobaynida guvoh bo'lib turibsizlar bu gaplarga. Qanday ular o'zlarini tarbiya qilishgan? Yani, asta-sekinlik bilan. Qanday yo'l bo'lsa, ashinga borishgan. To'yinki nafsni tarbiya qilsa bo'ldi. Biri urib ko'rgan, biri savalab ko'rgan, biri chimdib ko'rgan o'zini. To'yinki nafsini to'g'ri yo'lga solishdi. Hasan al-Basri nafs tarbiyasi haqida shunday dedilar. Innal mu'mina la tarahu illa yalumu nafsahu. Mu'min kishining nafsi shunday bo'ladi, tarbiyalangan bo'ladi. U faqatgina o'zini malomat qiladi. O'zini tanqid qiladi. Ma aradtu bi kalimati. Ya'ni bir gapni gapirgan bo'lsa, shu men noto'g'ri gapirib qo'ydim shekilli. Men xato qildim shekilli. Mendan o'tib qoldi shekilli. Deb doim o'zini malomat qiladi. Va innal fajira yamdi quduman fala yu'atibu nafsahu. Lekin fosiq fojir odam ishti qilib gapni aytib ketaveradi, aslo o'ziga olmaydi dedilar. U doim o'zi haq. Boshqalar nohaq. Birov bilan bahslashsa, birov bilan gap talashsa, doim o'zi haq. Haligi odam nohaq. Mu'min odam doim men xato qildimmikin deb o'ylar ekan. Men adashgandirman, mendan o'tib qolgandir der ekan. Kechirim so'rashlikka birinchi bo'lar ekan. Aybni birinchi o'zidan axtarar ekan. Ammo fosiq fojir odam g'irt egoist bo'lar ekan da. Doim men haqman der ekan, ular nohaq der ekan. Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi aytadilar: "Innal abda la yazalu bi khayrin ma kana lahu wa'idun min nafsihi wa kanat al-muhasaba min himmatihi." Banda yaxshilikdadir. Modomiki o'zidan bir voiz bo'lsa o'zi uchun. Ya'ni ichidan bir vaz qilib turadigan, ichida voizi bo'lsa inson u yaxshilikdadir. Yuqoridagi aytgan Hasan al-Basriyni so'zlarini bir qo'llab quvvatlayotgan gap bo'lyapti bu kishining so'zlari hamki inson doim o'zini ichidan chiqishlik kerak ekan voizi doim kamchilikda inson o'zini nafsidan axtarishlik kerak ekan innan nafsa la ammaratun bisu nafs yomonlik bilan to'la degan oyatni yaxshi anglab men xomus demgan banda men ojiz notavon xato qilgandirman deb har bir ishda avvalo o'zidan axtarib turadigan bo'lsa inson yaxshilikdadir. Yana birlari Junayd rahmatullohi alayhi aytadilar: "Innaka la tasil ila sarih al-hurriya va alayka min haqiqati ubudiyatihi baqiyya." Siz haqiqiy ozodlikka, ozodlik cho'qqisiga erisha olmaysiz. Modomiki sizda nafsning ubudiyatidan ozgina qoldiq bo'lsa ham ozodlikka erisha olmaysiz. Inson tamomiy o'zini nafsidan nafsini qulligidan ozod bo'lmagungacha tom ma'noda hurriyatni ozodligini nashidasini sura olmas ekan inson. O'zlaringizga ma'lumki, shariatimiz bizni shunday tarbiyalaydi. Qullik bir necha xil bo'ladi deb. Nafsni qulligi bo'ladi. Moli dunyoni qulligi bo'ladi. Yaratgan Allohni qulligi bo'ladi. Mana shuni ichidan
Yaratgan Alloh taologa qullik bu haqiqiy ozodlik. Bundan tashqari ikkisi, nafsni qulligi yoki moli dunyoni dinor va dirhamni qulligi bu haqiqiy qullik. Agar kim u inson o'zini ozodman deyotgan bo'lsa-da. Ya'ni hur zamonda yashayapmiz. Ozodman, xohlaganimni qilaman. Xohlaganimni yeyman, xohlaganimni ichaman. Biror bir qonun qoidaga cheklanmayman. Halol haromga cheklanmayman. Men ozod insonman degan bir yo'nalish bor. O'zingizlar bilasiz, bu toifa insonlar bor. Bular aslida ozodlikni da'vo qilayotgan bo'lsalarda, lekin bular haqiqiy quldirlar. Nafslarini qulidirlar. Mol dunyoni qulidirlar. Inson modomiki shu ikkisini qulligidan ozod bo'la olmas ekan, tam ma'nodagi ozodlik nashidasini sura olmaydi. Bishr al-Hofi aytadiki, "Man arada an yazuqa ta'mal hurriya va yastariha min al-ubudiyya falyutahhir as-sarira baynahu va bayna Alloh." Endi o'sha hurriyatga, ozodlikka hammamiz xohlaymiz erishishlik. Buning uchun nima qilishlik kerak? Bishr al-Hofi aytgan ekan, "Kimiki o'sha hurriyat ozodlik ta'mini totmoqchi bo'lsa, ubudiyat qullikdan inson o'zini ozod qilishga harakat qilsin. Buni esa o'zi bilan Allohning o'rtasidagi sariratni tozalash bilan, poklashlik bilan bunga erishiladi. Ya'ni o'zingiz bilan Alloh taoloning o'rtasidagi muomalani o'nglang. Bu odamlardan yashirin holatda bo'ladigan narsa. Inson qalbi bilan Alloh taoloning o'rtasini yaxshilasin. Niyatini xolis qilsin. Qalbini poklasin. Shundagina inson o'sha qullikdan ozod bo'ladi. Shundagina inson haqiqiy ozodlikni ta'mini totadi degan ekan. Ibrohim at-Taymiy aytadiki, "Ma'aradtu amali ala qawli illa khashitu an akuna mukaziban." Doim aytayotgan ishimni aytgan so'zimga ro'paro qilib taroziga tortar ekanman, yolg'onchi bo'lib qolmaslikka harakat qildim degan ekan. So'zlarining ma'nosi insonni aytayotgan so'zi bilan qilayotgan ishi doim bir xil bo'lsin. Qilgan ishingiz hozirgina aytgan so'zingizni yolg'onga chiqarib turmasin. Hozirgina aytgan so'zingiz qilgan ishingizni yolg'onga chiqarib turmasin. O'zingizni qilayotgan amallaringiz, aytayotgan gaplaringizni yolg'onga chiqarib, odamlarni oldida sizni kazzob qilib qo'ymasin. Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'indallohi an taqulu ma la taf'alun. Ey iymon keltirgan mu'minlar, nechun o'zlaringiz qilmagan narsalarni birovlarga aytasizlar, qilinglar deb. Alloh taoloning nazdida eng katta gunohdir inson o'zi qilmagan narsasini birovlarga qiling deb aytishligi degan ekanlar. Kishining so'zlari ham juda e'tiborga molik so'z. Albatta birovlarga yaxshilikni ulashib, ozgina bo'lsa da'vat qilishlikka, birovni yaxshilikka chaqirishlikka, eshitganimizni birovlarga yetkazishlikka harakat qilamiz hammamiz. Alifni o'rgangan bo'lsak, alifni yetkazishlikka harakat qilamiz. Albatta bu bir jihatdan yaxshi narsa. Jumada domladan eshitgan narsani darrov borib aytamiz, aytishlik kerak ahli ayolga, farzandga, mashina og'ayniga yaxshilikni baham ko'rib ulashishlik kerak. Lekin agarda shu o'zingiz hozir aytgan narsangiz, odamlarga tavsiya qilayotgan narsangizga o'zingiz amal qilmagan bo'lsangiz, o'zingiz uni teskarisini qilib turgan bo'lsangiz, hozirgi bu kishi aytganlaridek, aytgan gap bilan qilgan ish bir-biriga qarama-qarshi turadigan bo'lsa, kazzob bo'lib qolishidan qo'rqaman degan ekanlar. Shuning uchun yolg'onchi bo'lmaylik, kazzob bo'lmaylik, aytganimizga amal qilaylik.